Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida Conor McGregor o'ziga kelib olib, joniga qasd qilmasligi haqida gapirib berdi. UFC'ning og'ir vazndagi sobiq chempion Daniel Cormier Hamza Chimaevni qanday mag'lub qilsa bo'ladi? Shu savolga javob berdi. Tony Ferguson'ning keyingi raqibi ma'lum va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshat MMA kanali va aynan shu xabarlar haqida bugungi videoda gaplashamiz. Albatta, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Bizning maqsadimiz 1 million obunachi. Bundan tashqari video tarqalishi uchun bitta dahshat like bosib olgan bo'lsangiz, men bugungi xabarlarni boshladim. UFC'ning topovoy jangchisi bo'lishga ulgurgan Hamza Chimaev o'zining keyingi jangini ushbu yakshanba kuni Gerald Meshertga qarshi o'tkazadi. UFC'ning og'ir vazndagi sobiq chempion Daniel Cormier Hamza Chimaevni qanday mag'lub qilsa bo'ladi? Shu savolga javob berdi Daniel Cormier gaplari. Hamzatni raqibi Gerald Meshert o'rinda bo'lganimda Chimaevga iloji boricha qattiq zarbalar tushirgan bo'lar edim. Bu g'alaba yoki mag'lubiyat bo'ladimi, buni farqi yo'q. Tavakkal qilib jangimda unga maksimal tarzda zarar yetkazgan bo'lar edim. Shunda u undan keyingi hafta bo'ladigan Mayaga qarshi jangga chiqmasligi mumkin yoki uning qayerindir yirtish kerak. Albatta, oktagonga chiqqan jangchining asosiy maqsadi raqibiga zarbalar berish bo'ladi va unga zarar yetkazish bo'ladi. Ammo bu jangda Hamzatni keyingi jangga chiqmasligi uchun majburlash uchun uni maksimal tarzda sog'lig'iga zarar yetkazish kerak. Albatta, do'stlar, Daniel Cormier bu narsani nimaga qilayotganini tushunmagan bo'lishingiz mumkin. Bu narsani u prinsip qilib qilmoqda, chunki Hamza Chimaevga bu raqibini o'tib ketish uchun oson raqib qilib qo'yib berishdi. Agar esingizda bo'lsa, UFC prezidenti Hamzatga 2 ta jang berdi. Ya'ni bu haftadagi raqibidan o'tsa, keyingi haftaga kafolatlangan raqib unga bor. Agar bu raqibidan o'tmasa ham, unga o'sha raqib beriladi. Bu hali UFC tarixida hech kimga qilinmagan, shuning uchun ko'pchilik jangchilar UFC Geraldga hurmat qilmayapti deb o'ylashmoqda. Albatta, do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Hamza Chimaev bu hafta va keyingi hafta ham jang qiladi. UFCning bu qaroriga fikringlar va Hamza chunki jangda g'alaba qila oladimi? Bu haqda ham fikringizni pastda o'qish men uchun juda ham qiziqarli bo'lardi. Bundan tashqari Daniel Cormier Habib Nurmagomedov va Justin Gaethje jangida kommentator bo'lar ekan. Eslatib o'taman do'stlar, GC faoliyatini yaqin yakunladi va rasman UFC kommentatoriga aylandi. Bu haqda Daniel Cormier gaplari. Men yaqin oradagi turnirlarni sharhlamayman. Men 19-sentyabrdagi turnirga ham aralashmayman, chunki biz ayolim bilan bola kutmoqdamiz. Keyingi oydan bo'lsa Koreyalik Zombie va Brian Ortega'ni 18-oktyabrdagi jangi va Habib Gaethje jangini o'zim janglar oroli Abu Dabiga uchib borib o'sha yerda sharhlayman, deb aytib o'tdi GC. Albatta, do'stlar, Habibning yaqin do'sti uni jangini sharhlasa, menimcha Habib uchun qo'l keladi. Ko'pchilik jangchilar sharhlovchining gaplarini jang paytida eshitib raqiblarini mag'lub qilishgan va Habibning do'sti uni jangni sharhlasa, menimcha GC Habibga qandaydir ma'noda ham yordam berishi mumkin. Yarim o'rta vazn topovoy jangchisi va shu vazn sobiq chempion Tyron Woodley o'zini shu hafta jangini Colby Covingtonga qarshi o'tkazadi. O'zini bugungi bergan intervyusida jangni cho'zmasdan nokautni mo'ljallashini, bundan tashqari Colby Covington va uning murabbiyini qo'lini jangdan oldin ham jangdan keyin ham siqmasligi haqida gapirdi. Tyron Woodley gaplari: "Men uni shunday nokaut qilmoqchimanki, referi meni qo'limni ko'tarib, meni jamoam bilan g'alaba nishonlayotgan paytim doktorlar uni yerdan qismlarini yig'ayotgan bo'lishsin. Ha, ular Colby'ni tinchlantirishadi, oyog'ini massaj qilishadi, pasni og'zidan olishadi. Yo, men uni qo'lini siqmayman. Bundan tashqari katta ehtimol bilan uni murabbiyni qo'lini ham siqmayman. Bu narsa haqiqiy", deb aytib o'tdi Tyron Woodley. Albatta, do'stlar, Tyron Woodley ushbu jangini shunday tasavvur qilmoqda. Albatta, sizningcha bu jangda kim g'olib bo'ladi va bu jangda siz kimga muxlislik qilasiz? Albatta, ularning imkoniyati qancha? Bu haqda fikringizni pastga yozib qoldiringlar, do'stlar. Tony Ferguson va Dustin Poirier jangi 24-oktyabrda Habib va Gaethje jangi bo'ladigan turnirda bo'lish kerak edi. Ammo oldingi xabarlarimda aytganimda Dustin Poirierga yetarlicha pul to'lanmagani uchun u bu jangga rozilik bermagandi. Endilikda Tony Fergusonning raqibi Dan Hooker bo'lishi mumkin. Eslatib o'taman do'stlar, o'zining oxirgi jangida Dustin Poirier Dan Hooker bilan urushgandi va Dustin Dan Hookerning ustidan g'alaba qozongandi. Dan Hooker murabbiyi Tony Ferguson bilan Hooker jangi bo'ladimi yo'qmi shu savolga javob berdi. Oktyabrda jang biz uchun juda ham vaqtli, chunki Dan Hookerga endigina trenirovka qilish uchun ruxsat berildi. Uni boshi bundan oldingi jangda satriseni bo'lgandi. Shuning uchun jangi keyingi sanaga cho'zganimiz yaxshi. Ammo men Denni juda ham yaxshi bilaman. U bu ishni qilishga tayyor. Agar unga jang taklif qilishsa, men unga bu ishni qilmasligini aytaman. Ammo u bu narsaga juda ham jiddiy qaramoqda va men nima desam ham u bu jangga rozi bo'lishi mumkin. Agar UFC Dustin va Tony jangi bo'yicha kelishuvga kelisha olmasa va katta ehtimol bilan aynan shunday bo'ladi, shunda Den Tony Ferguson bilan jangga chiqadi, deb aytib o'tdi Den Hooker murabbiyi. Hooker
o'zi bo'lsa Dustin Poirier bilan jangidan keyin juda ham jiddiy travmalar olgan do'stlar va u Tony bilan jangga chiqsa o'ylab chiqish kerak. Chunki Tony Justinga yutqizsa ham Tony, u bu sportda juda ham tajribali. Shaxsan men oxirgacha Tony Ferguson va Dustin Poirier jangi bo'lishini xohlagan bo'lardim. Bu aynan muxlislar mazza qilib tomosha qiladigan jang bo'lardi. Ammo Dan Hooker bilan jang ham zo'r bo'ladi. Albatta do'stlar, siz qaysi jangni ko'proq ko'rmoqchisiz? Va Tony Ferguson Dan Hooker bilan jang qilsa, bu jangda kim g'olib bo'ladi? Bundan tashqari UFC prezidenti Dana White nega bu jang bo'lmagani va u Dustin Poirierga rostdan ham yetarlicha pul bermayaptimi yo'qmi shu savolga javob berdi Dana White gaplari. Bizda hozirda Tonyga boshqa jang bor. Tony hali buni qabul qilmadi. Ammo men uni bilaman, u bu narsani rad qilmaydi. Menga Dustin Poirier yoqadi. Men u haqida yomon narsa aytmayman. U yaxshi bola. Bilmadim, u Abu Dhabida jang qilgisi kelmadimi yoki boshqa sabablar bo'lishi mumkin. U faqatgina jangni olishni xohlamadi. Muzokaralar va janglarni bekor qilish juda ham ko'p yo'llari bor. Bu ulardan biri. Bu jangni qanday sabablarga ko'ra olmagani faqat uning o'zi biladi, deb aytib o'tdi Dana White. Albatta do'stlar, UFC prezidenti Dana White qaysidir jang uchun kam pul bergan deb ayblasa, boshqacha yo'llar bilan gapiradi, ammo uni gap rost bo'lishi ham mumkin, ammo men oxirgacha Dustin Poirierga ishonaman, chunki pul bilan voqealar juda ham ko'p jangchilarda bo'lgan. Albatta o'zingizning variantingizni do'stlar pastda yozib qoldiring. Asosiy xabar kelamiz do'stlar. Kechagi videoda Conor McGregor joniga qasd qilmoqchiman deb aytgandi va bu haqda u Twitterda xabar bergandi. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, bundan bitta oldingi videoni ham bu videodan keyin ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Bu safar bo'lsa Conor McGregor o'zini bosib olgan holda bu hammasiga javob berdi. Conor McGregor gaplari: "Ko'pchilik xohlab turgan bo'lishi mumkin, ammo men hech qachon o'zimni o'ldirmayman. Menga qancha tuhmat qilsangiz ham haqiqatni berkita olmaysiz. Juda ham ko'p bu la'nati ayblovlar meni hech qachon sindirmaydi. Haqiqat bu haqiqat. Shuning uchun men o'zimni yaxshi his qilmoqdaman. Men o'zimni qanday ekanligimni bilaman. DNK testlarini xudoni o'zi asrasin. Tashqaridagi kameralarni va guvohlarni xudoni o'zi asrasin. Adolat bu kuch. Men aldamoqchi bo'lgan odamlarga hech qachon sent ham to'lamayman. Hozir ham emas va hech qachon. Men jang qilaman. Men endi janglarni boshladim. Bundan oldingi bo'lgan narsalar yoddan chiqmaydi. Bu odamlar meni sindirishlariga yo'l qo'ymayman. Chunki bu odamlar bundan keyin boshqa odamlarni ham hayotlarini buzishlari mumkin. Yo'q la'nati, deb aytib o'tdi Conor McGregor. Albatta do'stlar, Conor McGregorga qarshi guvoh bergan ayol va uning do'sti gaplar hali tasdiqlanmadi. Albatta hammasi ma'lum bo'lganda biz bu haqda nimadir deya olamiz, ammo bu rostdan ham jiddiy bo'ladi. Agar Conor McGregor rostdan ham o'sha yomon ishni qilgan bo'lsa, bilib turibsizlarki do'stlar, Conor McGregor o'zini yig'ib olgan va menimcha unga hali ham psixologik jihatdan juda ham qiyin va bu narsalarni o'ytgan gaplardan bilsak ham bo'ladi. Va albatta do'stlar, u bu gaplarni aytdi va bu borada u janglarga qaytishni ham aytdi. Albatta bu degani u keyinchalik jangga qaytishi mumkin. Albatta do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiringlar. Hype yoki Conordan pul undirishmi, mashhur bo'lishmi, tuhmatmi, qaysi variant sizga ko'proq to'g'ri keladi? Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan dahshat xabarlar shu yerda. Sizlar bilan Dahshat MMA kanali bo'ldi. UFC va MMA xabarlaridan qolib ketmaslik uchun pastda 2 soniyalik Dahshat kanaliga obuna bo'ling va Dahshat armiyasiga qo'shiling. Bundan tashqari videoni oxiriga keldi. Agar yoqqan bo'lsa video bitta Dahshat like bosib o'ring, yoqmagan bo'lsa bosmang. E'tibor va smotr uchun Abdusha rahmat do'stlar.